Mana shuni 28 million savdosi bo'lyapti, berilmayapti. 28 million. Domlachilar, mana shu novvosimiz. Olaqora novvosi 21 million savdo bo'lyapti. Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Yangiqo'rg'on chorva bozoridan. Mana. Ana shu anaqa savdo bo'lyapti. 21 million savdo bo'lyapti, hozir berilmayapti. Necha pul qildi hozir savdo? Necha pul bo'ldi? 55 qilyapti. Jupaga 55 million. Yeb ichari, dohlar sinamog'i bor. Bizov, bizov. Gap yo'q lekin. Buzov. Şey ham ko'rsatmayapti. Mana shu ikkalasi 59 million savdo bo'lyapti ekan. Bu ikkalasi. Uni da ikkalasi 55 million savdo bo'lyapti ekan. Mana zamonachilar mana shu bilan jupiga bo'lyapti savdo hozir, ha? Ana. Mana shu Greyford bilan, mana shu Anglicha bilan. Anglicha 55 million savdosi bo'lyapti ekan, berilgan yo'q ekan. Greyford. Ana. Necha pul deyapmiz? 32 million deyapti. 32 million deyishyapti ekan. Greyford bu ana. 20 qancha? 26,5 deydi. 26,5 so'rashyapti hozir, ha? Kura yo'q, buzov hali. Kura yo'q, uchovi ham buzov ekan. Hurmatli obunachilar, ana rossiyskiy poroda olaqora novvosalarimiz. 30 milliondan deyishyapti buni. Chekam 600 kilo. 26,5 savdosi bo'lyapti, berilgan yo'q hozir mana shu. Voy, mashalloh. Mana bularga qaranglar. Shvedmi, gibridni, gibrid shekli, gibrid yirikligini qaranglar. Bu sotildimi ya endi bu? Endi sotamiz. Necha pul deyapmiz? 32 million deyapti. 32 million deyishyapti ekan. Greyfurt bu ana. Voy, gibrid qaranglar, shvedga gibrid shekli bu. O'ta yirik narsa ekan bu ham. Mana bu yerda yana Greyfurt simentallar mana yiriklari chiqdi lekin. Egasi kimdan ekan ma'lumotini olib berishga harakat qilamiz xohlasa. Hammaga assalomu alaykum. Xo'jaon o'z kanali hamda Chorva o'z kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari hamda chorva buqa ishqibozlari. Bugun biz Farg'ona viloyati, Bo'ya tumani Yangiqo'rg'on chorva bozoridamiz. Inshaalloh bugun sizlarga Yangiqo'rg'on chorva bozoridagi narxlarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonida qizil obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysangiz, biz kirgizib boradigan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, bugungi hafta kunimiz yakshanba, 16 mart 2025 yil sanasi, xohlasa videosini boshlaymiz. Like bosib, podписка bo'lib turasizlar degan umiddamiz. Mana shunda Greyfurt, mana gibrid buqalar yiriklari chiqdi lekin. Egasi kim ekan, xohlasa ma'lumotini qo'ldan kelgancha beramiz. Bu Greyfurtlar kimdan ekan akalar? Sizlardan emasmi? Greyfurtlarni yiriklari chiqdi, lekin egasi yo'q ekan. Buni ikkovi ham uchovi bizda. Qaysi uchalasi? Bu uchalasi. Bu ola ola qoralar necha puldan deyapsiz bularni? 30 dan kam. 30 milliondan kami bor. Mana shu ikkalasi uni qora, uchala ola. 30 milliondan kam bor ekan. Qaysi biri savdo bo'lyapti aka hozir o'zi? Buni qorasi, ha? Bunisi necha pul bo'lyapti? 26,5. Yolg'onchi. Odam yaxshimi tuzumdi? 20 qancha? 26,5 deydi. 26,5 so'rashyapti hozir, ha? Kura yo'q, buzov hali. Kura yo'q, uchovi ham buzov ekan. Hurmatli obunachilar, ana rossiyskiy poroda olaqora novvosalarimiz. 30 milliondan deyishyapti buni. Chekam 600 kilo. 26,5 savdosi bo'lyapti, berilgan yo'q hozir mana shu. 30 milliondan kam bor deyishyapti. Egalarni olib qo'yinglar, mana mol deganlar televizor. Bo'ldi, mana olib ko'ramiz. Mana shu akam bizdan ekan. Mana. Mana buni bittasi Bo'ldi. qo'yyapti. Yeb ichlari sog'lomligi xohlasa ishonadilar. Amaliyotdan chiqadi. Sentyabr Ha. Amaliyotdan chiqadi. Telefon nomerini qo'yamiz ushqoziga. Ayting. 99lik 99lik 360. 364. Ha, 0607. 99lik 364 0607. 0607. Seniki. Oldi. 600. 30 milliondan kam bor xolos. Bunisi 26,5 millionga berilmayapti hozir. Gap yo'q. Faqat oyog'iga ham yo taroziga ham kelishaveramizmi? Oyog'iga faqat, ha? Ha, bo'ldi. Rahmat, bozorlarni bersin. Ana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari yerda 1.5, 1.40 atrofida. Ja 1.5 chiqmasa kerak, 1.5 ham chiqib bo'lsa kerak. 1.40 atrofida. Gap yo'q. Bu shved kimdan ekan bu shved? Bu shvedni ham ajoyib chiqdi lekin. Aka sizdanmi bu? Nech pul deyapmiz buni? 32 million. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, sizmisiz? O'zingiz yaxshimi? 32 million kami bor. Olyapmiz, kami yo'q. Ha. 32 million. Bozor savdosi bo'ldimi? Nech pulni ko'rdi? 32 million, ha. 32 million. Baho aytishyapti ekan. Gap yo'q. Lekin kerak narsa ekan, lekin gap yo'q. Mana shu Greyfordni egalari boya turuvdi. Qani kim ekan Greyfordni egalari? Bitta qurbonim harakat borib ko'ramiz. Bo'ldi-da. Kechirib Bo'ldi, mana ashaddiy obunachilar bilan akamiz. Siz yaxshimi aka? Mana obunachilar bu Iqboljon Usmonali. hali. Yasha. Rahmat. Omadingiz Sog' bersin. bo'ling, charchamaysan. Sog' bo'ling. Hop. Iqboljon Usmonali aka. Qaysi urusda bo'lyapti akalar? So'ramasa. Sizlardanmi aka Greyfordda? Endi muammoga taqqoslab bo'lmaydi. Qaysi bir bo'lyapti aka? Yaxshimi aka? Ikkalasi, 59 million. Mana shu ikkalasi 59 million savdo bo'lyapti ekan. Bu ikkalasi. Lekin gap baliq bo'lib qoldi, baliq bo'lib. Hop, bitta o'zini berib yuboradi, 28 Nech pul so'rayapsiz aka o'zingiz? Nech pul baho aytyapsiz bularga? Ha? 75 ga ham bor deb. 75 million kami bor. Mo'ljalini ham ko'tarsin, 150 ming emas. Ulardan yana bormi ishqibozga telefon raqam aytib ko'ramizmi? Ha, bunda serob. Aka? Yo'q, yo'q. Ha, mayli. Xudo bersin. Mayli aka. Lekin kerak yaxshi kerak narsalar ekan, gap yo'q. Mayli aka, bozor bersin. Sog' bo'ling. Bu gibridlar kimdan ekan endi bular? Endi gigant narsalar chiqdi, lekin yirik narsalar gigantlari egasini topolmadi. Rost yana olmaslarimiz. Agar nech puldan deyapsiz bularni? Kim ekan egasi? Savdo bo'lyapmi? Hormanglar sizlar. Qaysi biri savdo bo'lyapti? 32 dan so'rayapti. 32 milliondan ikkalasini, ha? Berilgan yo'q. 32 milliondan. Bundan obunachi 32 milliondan ikkalasi savdo bo'layotgan, berilgan yo'q ekan. Yo'q, yo'q, tushmaydi. Kuray buzganmizmaganmi? Yo'q, buzuv. Buzuv hali. 32 milliondan so'rayapsiz. Yo'q, 32 dan so'rayapti. Nech pul qildi hozir savdosi? Nech pul bo'ldi? 55 qilyapti. Jupiga 55 million. Yeb ichari, dohlar sinamog'i bor a? Buzov, buzov. Gap yo'q lekin. Buzov. Şey ham ko'rsatmayapti. Buzov holatda shuncha agar tish yorishga kelib qolsa vahshiy bo'lib ketar ekanda, hurmatli obunachilar. Mana 32 million so'rayapti, degan jupiga 55 million qilib berilgan yo'q ekan. Bulardan yana bormi? Telefon raqam aytib ko'ramiz aka. 90lik 150 2 ta 45. 90lik 150 45 45, ha? Mana shu raqamga aloqa ochib ko'raveradi. Faqat oyog'iga ham yo taroziga ham kelishaveradi. Taroziga ham kelishi. Necha puldan tortib beramiz taroziga? Trivesga. 58 mingdan qo'yib beradi. 58 mingdan qo'yib beraveradi, ha? Bo'ldi, rahmat aka, bozor bersin. Sog' bo'ling. Hop. Ana hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Trivesi taroziga ham kelishaveramiz 58 mingdan. Hali buzov ekan. Yorishga harakat ham qilyaptilar. Gap yo'q. Qaysi kanal aka? Iqboljon kanali aka. Dalish davom etamiz xohlasa. Mana shundan bitta nima savdo bo'ladi turadi. Hali ham pishmabdi shu savdosi. Nech pulga chiqdi savdosi akalar so'ramasan. Nech pulga? 29 million. 29 million 200 mi 300 mi dedi, eshitmadim. 29 million oshib o'tibdi. Boya 28 million bo'ladi. Berilgan yo'q yana. 29 million o'tib savdosi. Nechi pul so'rayapsiz aka o'zingiz? Nechi pul so'rayapsiz iman? Mayli. Janavar degan. Mayli, savdosi pishmadi. 29 million oshib bo'lsa savdosi pishmadi edi. Avlik bo'ldi, yomonlar. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? O'zingiz yaxshimi? Dostonbek, tuzukmisiz? Bilyapsizlar? Janob suvchimi? Olyapsizlarmi charchamay? Sharalli avlikor aralash ekan bu yerda. Yana ko'chirdilar. Ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Olmanglar akalar. Aka nechi puldan deyapmiz bularni? 27 dan kam bor aka. 27 milliondan. Ha, qaranglar. 20. Hammasi bittami bular? 9 ta. 2 3 4 5 6 7. 27 milliondan kam bor deyishyapti ekan. Savdosi bo'ldimi? Nechi pulni ko'rdi aka so'rama. Hali savdosi bo'lgan yo'q, ha? Yeb ichari, sog'lomligi sinamog'i boradi xolos, ha? Ko'rarga beraveramiz, ha? Necha oylikdan necha oylikgacha taxminan bu yerda? Oylik bilmaymiz, ha? Ha. Xudo yeb ichari sinamog'i bor deyishyapti. Telefon raqam aytib ko'ramizmi? Nechilik? 99lik. 633 55 00. 55 00, ha? Mana shu raqamga aloqa chiqarasiz, hurmatli obunachilar. 27 milliondan kam bor deyishyapti. Hali bozor savdosi bo'lmabdi ana. Ko'chalar chiroyli, Avlikol, Sharalel, aralash. Ana. Ishvozlar aloqaga chiqarasizlar. Rahmat aka, bozorlarni bersin. Sog' bo'linglar. Ichkariga bir kiraychi, ichkariga hali kirganimiz yo'q. Mana. Kimdan ekan bu shvedlar? Ha, chakadanmi? Simigitdan. Nechi pul deyapti ekan? Ha? 32,5 million qilyapti. Hozir ha? Qaysi birini? Bunisinimi? Ha, shu semiz. Bular shuni 32,5 million savdo bo'lyapti ekan hozir. Bir so'm tuzamiz. Aka oldiga olsa qo'lim tushadi. Aka foydalanib 32,5 million. Nechi pul? 32 million 200, ha? Hol aka. Aka bulardan yana bormi telefon raqam aytib ko'ramiz ushkoziga? 93lik. 93lik. 484 65 67. 93lik 484 65 67. 65 67, ha? O'zi nechi pul baho so'rayapsiz bularga? Ha? Aytishimiz. 40 so'm. 32 million 200 ga berilmayapti bunisi, ha? Mana shu qator hammasi siznikimi? Ha. Nari gibridni nechi pul deydiroz, nari yirik ham sizdan edi shu yerda. Uni nechi pul deydiroz? 45 million. Gap yo'q. Mana shu bularni olib qo'yamizda. Ana, usta, sana olib qo'yaman. Rahmat, bozorlar bersin akalar. Sog' bo'linglar. Pishmadimi savdolar hali? Savdo pishmadi, 32 million 200 bo'lyapti. Mayli, dальше davom etamiz. Sog' bo'linglar akalar. Mana hurmatli obunachi, mana shu yiriga mana shu hozirgi gap degan 45 million deyishyapti ekan buni. Gibrid. 45 million. Dalish davom etamiz. Ichkari ekan uyda Avlikolni go'zallari chiqdi, qo'ya ko'rdim mana endi. Xudo xolasa qilamiz. Avlikol, Mickey Mouse, mana shvedlar. Kimdan ekan bular? Bular egasini bilmaysizlarmi? Kimdan bular? Greyfurt nima bo'ldi keyin? Sotdingizmi? Yo'q, ana. Ha, ne? Hozir yaxshimi, zimzat bilyapsizlar. Yuraversiz, suhbatingiz olib, bu yerda ham bormi sizdan? Mana shu ikkalasi. Mana ikkalasi, ha? Nechi pul deyapsiz ikkalasini? 20 million. 20 million. Kami bor. Nechi pulni ko'rdi? Savdosi bo'ldimi? 19 dan qildi. 19 dan qildi, berilgan yo'q. Yeb ichari, xohlasa sinamog'i bor, xohlasa. Mana. 20 milliondan deyishyapti, 19 milliondan ko'ribdi, berilgan yo'q ekan, hurmatli obunachilar. Mana ko'chat novoslarimiz. Kelasi ham oyoq qo'li cho'ziq. Yeb ichari, xohlasa sinamog'i bor deyishyapti. Greyfordni nechi pul turadi, olib ketamiz bular. 32 million. Nechi pulni ko'rdi u? Savdosi bo'ldimi? Dadamda savdo qilishdi. Savdo qilishdi? Ha, bo'ldi. Telefon raqam? Telefon o'sha dadamnikini yozib olasiz. Ha, bo'ldi. Ha, mayli. Bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar. Nechi pul bo'ldi aka bu? 35 million. Kami bor. O Avlikollar nechi puldan Avlikol? Sizdan bu ham? Assalomu alaykum. Sizdanmi aka Avlikollar? Kim ekan egasi? Nechi pulni ko'rdi bu so'ramasa? 37 ni. 35 million deyishyapti, 37 ni ko'ribdi unisi. 37 million. Chiqadi YouTube'da. Iqboljon uz kanali aka. Aka telefon raqam aytib ko'ramiz shu hozirga. 88lik 600. O'tamiz, suhbatini olamiz. Ana. Assalomu alaykum. Aka, o'zimiz zumda. Bunisi endi nechi pul so'rayapti bunisi? Aka, jupi 60 million bo'lsa ketaveradi. Jupi, ha? Nechi pulni ko'rdi? Savdosi bo'ldimi buni jupiga? Savdo jinday kam aka, 1-2 million o'tib berilgan. Misol 60. Ha. Berilgan yo'q. Yo'q, berilgan yo'q. Jupiga 60 millionga ketaveradi. Jupiga 60 millionga ketaveradi. Yeb ichar, xohlasa namog'i bor, xohlasa. Sog'lomligi. Mollar aka. Yo'g'i bor mollar. Telefon nomeri 88lik 664 664 99 09. 9909, ha? Mana shu raqamga aloqa chiqib ko'radi, ha? Rahmat aka, bozor bersin. Ana hurmatli obunachi aloqa chiqib ko'radi. Jupiga 60 millionga bo'lsa, bobborak bo'lar ekan mana shu ikkalasi. Gap yo'q. Alikol degasini bilmadi. Kim ekan? Hech kim meniki mendan demayapti, bu oldi, meniki demayapti. Mayli, dalishi davom etamiz. Xo'sh. Xo'sh, ehtiyot bo'linglar. Bo'ldi, ehtiyot bo'lamiz. Bu shvedlar kimdan ekan bular? Sizdanmi aka? Assalomu alaykum. Yaxshimi? Tuzumsiz? Assalomu alaykum. Sizga tuzumsiz? Nechtasi sizdan bu yerda? Uchovi. Uchalasi, ha? Birinchi, 2, 3, 3. Nechi puldan deyapsiz aka bularni? Uchoviga 85 million deyapmiz. Uchoviga 85 million. Lashimiga kami bor. Kami bor. Nechi pulni ko'rdi? Savdosi bo'ldimi? 73,5 millionni ko'rdi. 73,5 millionni ko'ribdi. Hurmatli obunachi, berilgan yo'q mana shu 1, 2, 3 uchala shvedimiz ana. 85 million baho so'ralyapti ekan. Mana. Lekin baliq olib qolibdi lekin. Yaxshi. Iqboljon uz kanali aka. Gap yo'q lekin. Xohlasa yeb ichari sinamog'i bor, ha, xohlasa, ha? Sog'lom beraveramiz ko'rmoqqa. Telefon raqam aka? 90lik. 366 4300. Mana shu raqamga aloqa chiqib ko'radi. Bulardan bo'ladi xohlasa, ha? Faqat oyog'iga ham yo taroziga ham kelishaveramizmi? Taroziga ham kelishaveramiz. Nechi puldan tortib beramiz trivesiga? Ha? 63 mingdan tortib beraveramiz, ha? Bo'ldi. Bo'ldi. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana hurmatli obunachilar, Taroziga ham kelishaveramiz ekan 63 mingdan. Ishqibozlari bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Uchalasini lashmiga 73 millionni ko'ribdi, berilgan yo'q ekan. Rahmat aka, bozorlar bersin. 85 million so'rashyapti ekan. Domlachilar, mana shu novvosimiz. Aloqalar novvosi 21 million savdo bo'lyapti. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozoridan. Mana. Ana shu anaqa savdo bo'lyapti. 21 million savdo bo'lyapti, hozir berilmayapti. O't. Deganlar to'sib qoldi uni, ha? Ana shu aloqalar novvosini 21 million. Lekin nomardga nomard. 21 million 600 ming bo'ldi. 21 million 600 mingga chiqdi savdo. Mazlabunachilar 21 million 200 ga 22 ga ketdi mana. Mazlabunachilar olganga ham sotganga ham Xudo barakasini bersin. Ketdik yur. Mazlabunachilar mana shundan 28 million savdosi bo'lyapti, berilmayapti. 28 million. 28 million realni. Necha pul so'rayapti aka o'zi? 28 million qilishyapti mana. 28 million realni savdosi bo'lyapti, berilmayapti. Domlachilar. Shu savdo bo'lyaptimi? Necha pul bo'lyapti aka savdosi so'ramasa? Ha, 55 million. Berilgan yo'q. Qaysi ko'mi? Hop. 800 ming tenge bering. Qaysi kelasi savdo? Na sheriga qaysi buni? Uni o'zi, ha? Ikkalasi 55 million savdo bo'lyapti mana. Zamonachilar ana shu bilan jupiga bo'lyapti savdo hozir, ha? Ana. Ana shu Greyford bilan, ana shu Anglicha bilan. Anglismi 55 million savdosi bo'lyapti, berilgan yo'q ekan. Greyford. Ana. 55 million. Necha pul so'rayapsiz aka o'zingiz? 35 milliondan. 50 jupiga 55 million savdo bo'lyapti, berilgan yo'q ekan. Ana. Ishqibozga telefon nomerini aytib ko'ramiz aka, yana bormi bulardan? Nechilik? 94lik. 94 499 15 11 ha. Rahmat aka, bozor bersin. Mana ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasiz, hurmatli obunachilar. Ana shu gilas 55 million so'mda bo'lyapti, ana berilgan yo'q ekan. Gap yo'q.